Kuyov bola, gaplashib o'tiringlar. Xola, yaxshimisiz? O'g'lingiz keldimi Rossiyadan? E, qovun, man bilan emas, kelin bilan gaplashib o'tir. Asal yalatasizmi? Yo, asal tabiiyga o'xshamayapti. Man sizga maslahatim, turshaging. Har kun shunday yeyman, yurakka zo'r foyda u. Sizga bir gap aytmoqchiman, lekin odam xijolat chimildiqqa. Aytavering. Ana shu oyog'imni shunday uzatsam bo'ladimi? Tomir tortishadi-da, behurmatlik bo'lsa ham uzrlik. Mayli. Har kun dengiz bo'yidagi rohat, har kun. Ha, kuyov bola, kelinni zeriktirmayapsiz, mana. Sizlarga ikkita mastava olib keldim. Rahmat. Qo'yib ketaman. Oling, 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 oling. Choydan oling. Ya, choy, ma Voy. Давление borda, shunga ichmasam bo'lmaydi. 10 minutdan keyin eslatgan bitta tabletka ichishim kerak man. Xo'p. E, soat nechi bo'ldi? Hali doringizga 10 minut bo'lmadi. Yo'q, e, taqdirlar boshladim, yo'q o'sha so'rayman. Har kun ko'raman, qiziq ketadi. Taqdirlar? Hı, telenovela. Ha, ko'nglimga yoqasan, ha, ko'zimga oyday ko'rinasan. Sochi qolib ketibdi. Olib kelmaysan, boyadan beri yengim tortyapman o'zimni. Kuyov bola, zeriktirmayapsizmi? Mehrli ko'zlaringda nigohing. Mastava bor. E, man mastava yesam jig'ildonim qaynaydi. Unda moshkichiri yeng. Moshkichirni issiq yeyolmayman, tishim og'raydi, issiq sovuq bo'lib qolgan bu. Ha. Qayerga ketyapsiz? Ketganim yo'q, bunisi oyog'im cho'zay, uyushib qoldi tomirlar mana buni. Aa, nima qilyapsiz? E, kuyov bola, nima qilyapsiz? Hali odamlarimiz ko'p. Yo'q, e, man issiqlab ketdim, poyasi yechdim belimdan. Mana endi qichiydi belim og'riq. Mana sizlarga qaynatilgan tuxum olib keldim. E, katta katta 2000 so'mlik Doniyor magazindan oldingizmi deyman. E, kuyov bola, bir nimalar aytib kelinimizni zeriktirmay turing a. Ibi kayvoni yanga. Ha, shuni oyog'im tagiga qo'yasizlarmi? Nechinchi yilsiz? 2005. 2005-yil, man 6-sinf bo'lganmanda, o'sha yil qish yomon kelgandi, qor yoqqanda, shunday yaxmalak bo'lganda hamma joy. Qani, nima qilyapti bu yoshlar? E? Boyagi doridan ikki tomchi kam qo'shdimmi deymanda, давление ko'tardi. Man bunga shuncha qistov berdim, uylanmadi. 30ga kirib uylanib, chimildiqda давление si chiqib turibdi. E, qari kuyov.